Bu arqoning uzilib ketmaydimi ish qilib? Beshta mashinani mana shu arqonda tortganman, o'zingni yegansan ukam. Leopard 8 mi? Ey, ey. Ya, buncha vajohatda bu. Javod qani? Gelik sudrayman deyaptimi? Gelikchilik kelmadimi? Leopard 8 olib keldim men senga, mana. Karlamaga. Nimani karlan? 970 ta ot kuchi bor. Nima Bunda. bo'libdi 900? Go'dasiga Ey, aqling yetmaydimi? 700 ta 800 ta hal qilmaydi. Olib arqonlarni Obchi, bor. sudraymiz. Ko'rib ko'ramiz hozir. Davay. Hozir. E, bu arqoning uzilib ketmaydimi ish qilib? Beshta mashinani mana shu arqonda tortganman, o'zingni yegansan ukam. Endi bu gal bu arqoningni uzaman men. Ha, ko'ramiz. Xo'p, uzish yo'q. Yutalasanmi, yut, nima o'ylaysan o'zing? Men javob beraman, ana shu 970 ta ot kuchli drakonimni sudrab tashlayman Hop, ishon. qancha bu 90 ta ot kuchi ziyod ekan. Bu gavdasiga ishonmagin buni. Bu 5 tonna bu, 3 tonna bu. Hop, Bunisi bo'ldi. Agar yutqizib qo'ysang nima bo'ladi? 100 dollar berasanmi obunachilarimizga? Bo'ldi. Qimor bo'lib qolmasmikan? Yo, To'xtanglar, to'xtanglar, jigarlar. Sizlar anaqa qumor bo'lib qoladi hozir bu Aha. ishlar. Agar bundoq ish qilamiz, 100 mingta layk yig'adigan bo'lsa, men o'zim shaxsan obunachilarga ana 100 dollar men o'zim Bo'ldi. qo'lim bilan topshiraman. Bo'ldi. Mana halol Mana, bo'ladi. Men uzaman. Halol bo'ladi. Halol bo'ladi. Hop. Faqat iltimos sizlardan qumor qilmaymiz. Hop. Bo'ldi. Barakasini Bo'ldi. bersin. Bo'ldi. Bo'ldi. 100 dollar mana shu akamizdan sponsorlik qilayotgan. Bo'ldi. Faqat obunachimiz bo'lishi kerak. Obunachi. 100 mingta layk yig'ish Ha, kerak. и o'sha obunachingizga qolganlar ham qo'llab-quvvatlash kerak, и ko'p ovoz yig'ish kerak. Xullas, videoni maksimal darajada kommentariya yozib, qo'llab-quvvatlab, layk bosib, jo'natib qo'yinglar. 100 mingta bo'lsa mana shu videoni qo'yamiz. 100 dollar pulda bitta konkurs qilib sizlarga topshiramiz.